Ali, Labbay adi. So'ramasdan do'kondan nega iPhone olding? Shunga alishuvdim. Shu telefonga ham almashasanmi? Ahmoqmisan? Kim bilan almashding? Onam bilan. Aralashmasdim ota. Lekin kecha qarasam, beginaligi sovg'a qo'z. Ha, oyi, mashg'ulotdan chiqdik. Ha, hozir boraman. Ali, Ali. Adili. Bu sizga. Rahmat. Hozir boraman, oyi. O'rtoq, haqiqiy do'stimsan, a? Ha? Sir saqla olasan, a? Ha? Ketdi. Beginaga berganimdan ko'ra onamga bo'lsin duvdim. Mani onam shunaqa tarbiya qilganlar. Harom yurish qashshoq qiladi deb. Borida onamga beradigandim. Ota, Ota bola nima qilyapsizlar? Telefonimni ham topolmayapman. Ovqat pishdi, kelinglar. Haqiqiy erkak bor joyda ayol xor bo'lmaydi.